bitta stakan suvni ichib yubordim-da, keyin ketidan yana bitta stakan suv ichib yubordim. Keyin ro'zadorligim esimga tushib qoldi. Nima bo'ladi? Alloh sizni mehmon qildi dedim. Demak, ro'zam ochilmagan? Yo'q, ochilmagan. Rahmat. Peshindan keyin yana telefon qilyapti. Qora aka deydi. Peshinda hamma atrofimdagilar ovqatlanib o'tirdi, men bemalol bilan ovqatlanib o'tiribman deydi. U nima bo'ladi deydi. Sizni esingizda yo'qmi dedim. Yo'q, ovqatlarni yeb bo'lganimizdan keyin yonimdagilar sen ro'za tutgan eding shekilli deb aytib qolishdi. Qonim to'y bo'ldi. Qorin to'y bo'ldi. Ertalab suv ichuvdim, peshinda tushlik qilib oldim. Endi bu yoq nima bo'ladi deydi. Siz bizani duo qiling dedim. Siz bizani duo qiling. Allohga yaqinroq odam ekansiz. Kimni Alloh shunaqa qilib taomlantiradigan bo'lsa, yodidan ko'tarib qo'yadigan bo'lsa, Alloh o'sha odamni mehmon qildi deyiladi-da o'zi.